Assalomu alaykum qizlar. Bugun sizlar bilan mana shu sharqona ko'rinishdagi taqinchog'imizni birgalikda yasaymiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar, yoqsa like bosinglar. Bu videodagi modelimiz taqqan taqinchoq ukrashenyani ham o'zim yasab berganman ularga. Shuning uchun o'shani sizlarga ko'rsatib bergim keldi. Mana qizlar, taqinchog'imiz deyarli tayyor. Men sizlarga hozir buning ikkinchi variantini ko'rsataman. Bunga xohlasangiz toshlar yopishtirsangiz bo'ladi.
Agar videoyim sizlarga yoqqan bo'lsa, qizlar kommentariya qoldiringlar, layk bosinglar. Keyingi videoyimda sizlar uchun qo'llardagi kurashlarni, ya'ni jardini ko'rsatib beraman.